Sizlarga qizig'imi o'zi, akalar? Amerikani joylarini ko'rsatsam, endi постоянно mana shunaqa tog'ini ko'rsatyapman, qorini ko'rsatyapman. Endi mana cho'lini ko'ringlar osmoni bilan deyapman. Eng muhimi, toza havo bu yerda, hech qanaqa chang yo'q. Bemalol burninglar teshigini mana shu achishguncha nafas olaverasizlar. Qiziq bo'lsa, masalan, joylarni ko'rsatdik. Qiziq bo'lmasa, qiziq emas, ko'rsatmang desanglar bo'ldi. Qaranglar, tornado bo'ladi mana shu joylarda. Kovboylar yuradi, indeyslar yuradi. Mana qaranglar, shunaqa kinolarda, ha? Men bilan гонка o'ynayotgandi. Aynan ketdi. Такой, блин, вообще, yani киношный temalar bo'ladi-da bu yerda-chi. Mana shu yerda keyin 18+ magazinlar bor. 18+ qizlar turadi bu yerda. Bu yerlarda emas, endi shunaqa joylar bor, kirasizlar, o'zinglar xizmat ko'rsatishadi sizlarga. Qolt, qolt, qolt aytib. Mana qaranglar osmonni, hozir qizlar yozadi. Akalar, to men qizlarni kuzatadi.